Video boshlanmasidan oldin Futbol 2026 kanaliga obuna bo'linglar. Chunki bu qiziq videolar oladi. Rasmi hozircha yo'q. Futbol 2026 deb yozasizlar, agar chiqmasa, kuchukcha Futbol 2026 past chiziqcha 7 deb yozasizlar. Kanalga obuna bo'linglar. Qiziq-qiziq videolar chiqaradi va bu bilan men yaqin yangi video olaman. Qiziq videolar qiziq ekan. Obuna bo'linglar unga va like bosinglar. Va bu bilan video olaman. Hozir batafsil tushuntirib beraman. Hello YouTube, sizlar bilan men Zo'rshog'mish. Bugungi videomizda mana shu parkur sivilizatsiyasidan o'tamiz. Bu yerda o'yinchilar, ikkinchi qavatida ham o'yinchilar va birinchi qavatida julli oyoq kiyim, ikkinchi qavatida temirlik oyoq kiyim va uchinchi qavatida olmosli oyoq kiyim va mana bu yerga yetib kelsangiz, bu yerda parkur sivilizatsiyani yutasiz va uni anosi bo'lasiz, qiroli bo'lasiz. Voy, mana haqiqiy parkur sivilizatsiyasi. Va biz o'yinni boshladik. Obunachilar, Futbol 2026 kanaliga obuna bo'lasizlar. Keyin u bilan bitta video olmoqchiman. Aytmayman lekin qizig'i, qiziq va birinchi qismi menga chiqsa, ikkinchi qismi ham menga chiqmaydi. Chunki ikkinchi qismi u kanalga chiqadi. Unga ham menga ham obuna bo'linglar. Iltimos, unga obuna bo'linglar. 100 ta bo'lsin. Va parkurdan o'tar ekanmizmi? Parkur sivilizatsiyasi. O'yinchilarim bor ekan. Bu Kamron, Jamol, Kamol, Qilich. Kichik uy. Men sotaman uni. Shunda sakrab o'tsang, yoningdan kichik uy seniki. Kichik uy? Hali kichik uy bor ekan ichida. O'tdik, endi kichik uy meniki. Bunaqa qiyin-qiyin ishlar shug'ullanmaylik. Qilich, yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. O'zing yaxshimi? He, necha kundan beri bu yerda yuribsan? 95 kundan beri. Senchi? Men hozir kirdim. Bile. Voy do'ra. Uy sotib olaman hozir kirib. Go'shtlar bor ekan. Bu chekni olamiz. Yarim stak pul. Tezroq o'tishimiz kerak, lekin parkur sivilizatsiya turishga vaqt yo'q. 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 Ye, o'lib qoldim. Блядь. Uy sotib oldim va endi ikkinchi qavatga o'tsak ham bo'ladi. Yo'q. Ko'p solingan ekan, tupurdik. Ikkinchi qavatga o'tamiz. Uy sotib oldim. Uydan borib ovqat olib kelishim kerak. Uy nimani uyim? Hech kim haqqi yo'q meni uyim kirish. Qilich bechora 10 soatdan beri o'tolmay yotibdi. Kommentariy yozinglar, shu yerda kimni ismi chiqsa yozib ketinglar. Bitta qishloq ismi meni ismim ekan deb qishloq ismi yozib ketinglar. Artefaktdan xafa bo'lmaylik, obunachilar. Artefakt qishloqi va artefakt bitta odam ekan. Men Husan deb o'yladim. Husan ham o'ynagan ekan, bir kun Shoh o'ynagan ekan, bir kun Jiyan o'ynagan ekan va bir kun mod qo'shgan ekan. Xafa bo'lmanglar. Stream ko'rmagan omadli ekan. Va ikkinchi qavatga chiqamiz. Xafa bo'lmanglar, obunachilar, sizlarga hamdardlik bildiraman. Mana obunachilar, biz ikkinchi qavatga keldik. Endi biz bitta temirlik oyoq kiyim olamiz. Temirlik oyoq kiyim. Voy durra. Voy loy sifat. Qayerga qo'ysak bular? Bu meniki. Yo, Bu yerda yibam bor ekan. Gamdon bor ekan, rais buva bor ekan, yana kimdir bor ekan. Rais buva mashinasi qayerga ekan? Yaxshi. Nima? Kattaroq uy, 2 blok. Kiradi. Kim bu? Alijon. Kommentariy yozinglar kimni ismi chiqar ekan. Bega rais buva, Alijon, Yiban, Gamdon va Gamdon, Gandon emas va olim bor ekan. Olim, nechta kitob o'qiding? Yarimta, 1 yildan beri. Olimsan, juda olim ekansan. Ovqatlar, xohlagan ovqatim menga steak yoqa. Steak olamiz. Bu yerga nimani uyim? PvP sivilizatsiyasida 2 kun yashagan bo'lsam, ikkinchi uyim bu. U ikkita uyim bo'ldi, короче. Bu uyimni olimga topshiraman. Olim, mana shu senga. Voy, rahmat, voy, rahmat. Ya, rahmat, rahmat. Quvonchidan ko'chaga chiqib ketdimi deyman. Ha, juda quvonib ketdim. Birinchi quvvatidan Jamol, Jamol. Ha, nima deysan? Adashib ketdim. Qilich, qilich. Ha, nima deysan? Zo'q-zo'q. Shu yonidagi senga podarka. Ya, rahmat, ya, rahmat, rahmat, rahmat. Ikkita odam xursand qildim. Va biz 3 PvP sivilizatsiya 3 quvvatga chiqamiz. Alijon, Alijon bile. Alijon Dinaxo'y. Burdiga Alijonga. PvP sivilizatsiyasiga qanday tushib qolganmiz men bilmayman. 3 quvvatga keldik. Mana bo'ldi, endi biz 3 quvvatga chiqamiz. Sizlar videoga like bosinglar. Like bosinglar. Like bosinglar. Like zo'r narsa. Hey, artefakt Jolliferdan keyin ozgina xafa bo'ldim. E'tibor bermaymiz. Qaqqa qo'yamiz endi bu yerga. O'qitlar bu yerga eski kitobchikamiz tashlamasak kerak. Va o'tiramiz shekilli, o'tirayotgancha qo'yibdi. Ha, o'tirayotgancha qo'yibdi buga. Yo, hali hech kim o'tmabdi. Birinchi men o'tdim. Bular tapishga olish esdan chiqib ketgan. Buga o'yinchilar bor ekan. Bir dona o'yinchi. Omadbek. Omadbek bor ekan. Yo'q. Hozir chiqib yana video qilaman. Bila, insonmangina chiqdim. Omad tanlab borishim kerak. Hozir video qilaman. Yo'q. Hamma videoni o'chirmay turay. Omadbek yana kimni ismi Bobiga? Omadbek kim bo'lsa kommentariyaga yozinglar. Emol, bushim ko'rmadim. Yo'q. Idiot. Yana chiqsam videoni yoqaman. Yo'q. Mana obunachilar yana kelam, bilyat. Almazlar oyoq kiyim. Va men bu go'shtdan 10 tosa gita. Yo'q, qozon tushib ketaydim obunachilar. Qilichbekdan oldin PvP sivilizatsiya qah ana yo'q. Mana obunachilar va man алмаз lik tachkani tashlash vaqti keldi shekilli. Va незеритli o'tamanmi deyman. Man bu sivilizatsiyaga yutyapman. Voy, Omadbek tushib ketdi bechora, omadsiz. Omad omadli bo'lishi kerak, lekin omadsiz bu omad. Kommentariy yozinglar, kimni ismi chiqsa. Voy! Shu joyga to'xtanglar, obunachilar. Nimaga oddiy oyoq kiyim qo'ygan desalaring, Minecraftga незерит oyoq kiyim yo'q. Va video ketdik. Voy! Yo, obunachilar, Netherite'lik oyoq kiyim. Netherite. Mani obunachilar, mani oyog'imga Netherite'lik oyoq kiyim bor. Netherite'lik. Voy, inni sandiqlar. Netherite'li oyoq kiyim. Kim bu sivilizatsiyaga kelsa bitta Netherite'lik tarqataman shekilli. Bedrock. Oltin olma. Ikkita oltin olmaymiz, qonim ochib ketdi chunki. Ovqatimni solib qo'y. Voy, men parvardigor bo'ldim PvP sivilizatsiyasida. Voy, voy. Komanda blok. Uzr obunachilar, bu videoga bu Minecraft komanda blok yo'q. Shundan shu komanda blok qildim. Yo'q, komanda blok. Yo'q, oddiy odam Nether. Hamma narsani boshqarar lekinman. Voy. Parvardigor bo'ldim-man. Voy. Parvardigor juda kuchli. Yo'q, obunachilar. Yo'q, komanda blok. Endi man sivilizatsiyani короче boshliqman. Kreativni tanlaymiz. Kreativ qabul qilindi. Yo'q, kreativga men nima? Yey, parvardigor bo'ldim, men uchalaman. Qandaysiz, rais buva? Yo'q, yo'q, sen parvardigor bo'laymi? Parvardigor bo'laymi? Ha, Alijon. Ini nahoy. Alijon fe'l og'ir. O'limga uyimni beruvdim. Olim, qandaysan? Olim. Yo'q, sen parvardigor bo'laymi? Ha, parvardigor bo'ldim. Voy, uchib ketaman. Ko'p odamlar bor. Eng voy. O'talmayotgandi. Men nima parvardigorman. PvP sivilizatsiyaning parvardigori. Yo, obunachilar, men parvardigor bo'ldim. Voy, qaranglar, qanday importni oyoq kiyimim bor. Parvardigorning oyoq kiyimi. Yo, yo. Endi survivalga o'tamiz. So'roq qabul qilindi. Siz survivaldasiz. Survivalda o'tdim. Pechka, verstak. Bu yerdan Natusion tanlaymiz. Natusion olamiz. Natusion 9ta. Voy, durak. Endi men boyman. Endi bu Minecraft olamini boshqara olaman. PvP sivilizatsiyasini. Voy. Mana i Vateri, похуй, короче, suv shirin ekan. Parvardigor odobliroq bo'lish kerak. Uy aytgancha, men uyim. Ikkinchi, birinchi, ikkinchi, va uchinchi. Susab ketuvdim. Chanqashdan qoldim ay. Xayr obunachilar, sizlar bilan men Zo'r Shohmich bo'ldi. Videoga like bosib kanalimga obuna bo'linglar. Xayr.